Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari, aziz muxlislar. Azizlar, bugun Urganch shahrimizda Bo'ron заправка ning yonida ajoyib hovli savdoga chiqdi. Eldan avtobus o'tadi yana 28 yo'nalishda yuradi. Toza xili avtobuslarda borib kelib yuraverasizlar. Yo'lning ustida ana unda Urganch Shavot yo'li, райцентр bozorining yonlari. Endi Bo'ron заправка hamma biladi. Bo'ron заправка yonidan kirib kelasizlar. Ko'chalar asfalt, ajoyib xonadon 12 eldi. Unda over ham shunga 3 xonadonga kiradi. Bu yerdan ham uy quracak ekanlar. Shunga qo'shib berib. 12 metr, uzunasini 28 necha kvadrat bo'ladi? 12 ga 28. 339 metr kvadratda joylashgan ekan. Kanalizatsiyalar eldan chiqarilgan. Yani aytganim, ko'chalar asfalt, avtobus o'tadi, hamma narsa bor yon atrofida. Maktab bog'chalar endi salroq turishi kerak. Endi bog'cha bor, maktabini bilmaymiz. Transport bor, hamma yeri удобный. Kelavering. Eldilar новый setilgan. Oldinda зеленый zonalari bor, u yerlar ham tosh olibdi. Xohlasangizlar, uni отдельно yana bir uy qursangizlar bo'ladi. Или bo'lmasam shu yerga qo'shib quracak o'zi planlar ham bor ekan egasida. Kelsangizlar, ko'rsatadilar. Shunga planlashtirib o'tadilar ekanlar. Ya'ni навес lar chiroyli etib etilgan, eldilar стяжка lar etilgan. Fasad qismi travertin etilgan, suv, свет, gaz muammosiz. Учетчик largacha qo'yildi, oynali plastik ramlaridan. 2 etaj, 339 metr kvadrat, azizlar, o'sini ham e'tibor etasizlar. Endi bunda ne qo'ygan ekanlar, bu ketadi ekan bu. Elektromobillari bor ekan, shunga qo'ygan ekanlar, ketadi. Eshiklari e'tibor etinglar. Neden chiroyli zamonaviy ko'rinishda ajoyib uylardan, ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Undan tashqari yana цоколь lari мрамор dan ishlangan. E'tibor etasizlar bir narsasini 5 28 azizlar. Bu xohlasangizlar uyniklar endi 5 kichkina qoladi, baribir shunga qo'shib birliklar beraverasizlar. Proyektlarni kelsalar ko'rsatasiz-ku baribir. Ha, yani навес larni ko'rsatib o'ting, buyonlarga qarab. Dana qarab ko'rsatib o'ting, neden chiroyli навес lar aytilgan. Shuni ko'rinishda. Keling. Bismillahirrohmanirrohim. Endi o'zlarini kattaroq uy qidirib yurgan ekanlar. Dim zo'r pul variant chiqib qoldi dedilar. Shu sababli uni olibdilar. Shunga sotilyapti. Ko'chadan kirganimizda котёл o'rnatilgan. Котёл o'rnatilgan. Ko'chadan kiraverishimiz bunda yana раковина lari. Suv, свет, gaz aytganim muammosiz. Kafellarda aytilgan раковина ning arkalari oynasinacha qo'yib, tayyor holatida har bir электричество uchun отдельный avtomatlar qo'yilgan. Pollarni ham keyin ko'rsatib o'ting. Pollar ajoyib etib bir-birisini diks-diks etib qoqilib, laqla urilib, yaltirab turibdi. Unda registrlar qo'yilgan. Devorlarimiz chiroyli bo'ydan chiqarilgan. Размер i esa hozir o'tib beraman. 1 2 3 3 10. Enini uzunasini 10. 3 10 10, ya'ni ishoracha 10. Yo'q, undan ham uzun bo'lishi mumkin. 11 lar, 12 lar bor. 15 metr bor deveringlar. Aşağıdan bu baq tarafgacha, baq tarafdan dim keng. Bunda zal, bunda санузел, bunda кухня. Tepasına doğru sal chiqib ko'rmadim, chiqib ko'ramiz. Потолок qismlarini ko'rsating. Chiroyli figuralar berilib, fonlar berilib turibdi. Dalan zo'r, gap bo'lishi mumkin ham uzun yillik ham zo'r. Keling, unda zal. Hozir yaqinda ko'chib ketdilar, ya'ni eshiklar ajoyib eshiklar qo'yilib turibdi. Zalimiz ham shunda 1 2 3 3 metre 7,5 metr. Yo'q, 8, 7,5 emas, 8, 3 3 8. Registrlar qo'yilgan, ana plastik ramlardan chiroyli pollarni yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting, shuni dim yaltirab yotibdi, azizlar. G'alingizni tashlab berasizlar, pardangizni ildirib berasizlar, tamom. Обои и потолок qismi chiroyli tuzatilib tayyor holatida. Heh, bunda телевизорный zonalari. Zalma zal, bemalol o'tirsa bo'ladi. Biroz odam sig'adi. Yana места si ham zo'r. Bunda лестница ni tagida ham u eshik qoldirgan, ana u bu narsalarni qo'yib qo'ygan joy etsangiz bo'ladi. Кухня si, endi narsalar qalammi yo'qmi egasi bilan kelishaverasiz bu narsalarni. Va yana egasi bilan so'rashasizlar, кухня da hammasi tayyor. Ajoyib. Shuni ko'rinishda. Санузел, санузел ham tayyor holatida. Kafellatilgan beri. Shuni ko'rinishda. Bog' tarafmisan, bog' taraf. Bog' taraf ham zo'r. Ana ulardan летний кухня aytasizlarmi? Setkadan ne etib berib turib tovuq, povuq boqasizlarmi? Чётки gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib dim. Hamma narsasi yaxshi. Shuni ko'rinishda hovli joyimiz orqasini. Yana ebelar yiqib boshlagan ekanlar yana. Ya aytganim ne quracak ekanlar, uy quracak ekanlar yana дополнительно. Kelavering. Hamda esa bu uyimiz, azizlar, birinchi этаж полностью silikat karushdan qurilgan. И plita bilan bosdilar. Ikkinchi этаж xom karushdan dedilar. Xom karushmi, pishgan karushdan dedilar, bilmayman. Usti og'och bilan bostirilgan ekan, balar og'och bilan. Bu yerda bu balar og'ochlar ketadi hammasi. Yana o'ng'och to'rdan bir anacha yana ko'rsatchi yerim. Ki bu karushlar, toshlar hammasi qoladi ekan shu yerda. Bu ko'rib turgan karushlaringiz, toshlaringiz qoladi shu yerda dedilar. Lekin balar og'ochlar ketadi. Kelavering, endi xonadonimizni ikkinchi etajini ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganlaringiz, balkim buna qo'shib yana bir narsa aytishsa plani bor dedilar, lekin. Планировка chizdirganlar. Ana endi ikkinchi etajimiz bilan tanishamiz. Internet bor ekan, Wi-Fi turibdi. Chiqqanimizdan katta hol, bir xona, ikki xona, uch xona, to'rt xona hisoblanadi. Хотя buni yine shudan перегородка etib eshik qo'ysangizda yana bir xona hisoblanadi. И bu yerda hol ham qoladi ekan kichkina. Endi qayta kerakmaydi u narsa. Tepamiz laminat pol. Ko'rib turganlaringizdek chiroyli dalanimiz usti. Registrlar bor, oynalar plastik ramlarni, konditsionerlar qo'yilgan, обойдан chiqarilgan, chiroyli потолок qismi tuzatilib tayyor holatida. Bunda zalni tepasi zal. Bu yerda ham konditsionerlar qo'yilgan, endi qalami ketami bilmay egasi bilan so'rashaverasiz, azizlar. Hamma haqqini sizlarni o'ylagan tarzda egasini nomerini qo'yib beramiz. Ayaqqab tutinglar, laminat pol, registrlar qo'yilgan, bu yerdan обойдан chiqarib shu ko'rib turgan holatimizda. Unda yana televizorning zonasi, unda Wi-Fi'lar turibdi. Internet bor. Bu yerda bir xona, unda bir xonasi bor. Bu yerimiz ham yana chiroyli remontdan chiqqan tayyor holatimda. Shuni ko'rinishida. Bunda детский комната. Azizlar, sizlarga ko'rsatib berajak bo'lgan xonadonimiz shu edi. Variantlari haqidan, boshqa narsasi haqidan batafsil ma'lumot uchun ekranda shu xonadonimiz egasining telefon nomerlari ko'rsatilgan. Bahosini to'xtalsak 82 ming dollar aytilib turibdi. Kelishinglarda egasi bilan kelishib sotib olasiz. Asa shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimiz manzurga bo'lsa like, kommentariy, obuna qo'yishlaringizni so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda azizlar ko'rishguncha.